Ijtimoiy tarmoqlarda Sirdaryodagi do'kon sotuvchisi QR kodli chek so'ragan bolaga tarsaki tushirgani aks etgan video tarqaldi. Aniqlanishicha, holat Sirdaryo viloyati Guliston shahar Do'stlik mahallasidagi do'konda sodir bo'lgan. 20-iyul kuni bolalar ombudsmaniga bolaning onasi murojaat qilib, o'g'li QR kodli chek so'ragani uchun sotuvchi uni haqoratlagani va bir necha bor yuziga urganini aytgan. Shundan so'ng holat bolalar ombudsmani tomonidan o'rganilib, sotuvchiga nisbatan ma'muriy javobgarlikka oid ish ochilgan. Bolalar ombudsmani so'rovi asosida ichki ishlar organlari tomonidan bolaga nisbatan sodir etilgan qonunga zid harakat o'rganilib, tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borildi. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv davomida Guliston shahridagi savdo do'koni sotuvchisi jamoat joyida so'kinib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaslik sodir qilgan xatti-harakatlar uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-chi moddasi, ya'ni mayda bezorilik bilan ma'muriy javobgarlikka oid ish qo'zg'atilib, ish hujjatlari jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudiga yuborildi. Bu borada qo'shimcha axborot beramiz. Soliq qo'mitasi raisi Sherzod Qutbiyev voqea ishtirokchisi bo'lgan bola bilan uchrashib, unga va ota-onasiga minnatdorlik bildirdi. Chek sababli bog'cha, maktab, yo'llar qurilishi, maosh va davlat budjeti shakllanishi haqida eslatib, bolaning chek talab qilgani to'g'ri ish ekanligini e'tirof etdi.